Mantarı sana vereyim mesela. Haydar diye tanımız yaptı. Onu ya da kimin? Ana 2000 ola sana. Yok o çile. Böyle ben 2000 olsun. Kötü haydamaya da kıymet ya. Biriyle de full full bir mesela. Dur bir yerde tablosu. Ben bir yerde skorçcası var ekan. Ters ters koş petli öğrendi. 5 yıl müddetli bir an. 5 yıl müddetli. Nasıl uçken? Olası. Bölük dolayı. Olası kırdı. 3 gün bol dizmi, 2 gün bol dizmi çıkan ege. 2 gün bol çıkan ege. Hop. Bana cizzah maşina bozarı. Biz de bozarı gelmeden çalkaşıp mı, adaşıp mı? Elektromobiller köp koptu bir yangıçaları. BYD, Chevrolet, Volkswagen kampanyalarını. Kızlar şu koldan kegençe halkta şu düşünerler o halk tılı da düşüntür birimiz. Kemçilik hataları bu uzun sonra kolamız. Avalan bor, barça barça assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. Bana bugün 4. iyun haftanın yakışan bir bakımı da Cizah Maşina Bozor'dan elektromobiller kepti bir üç kılı kegen. BYD, Chevrolet kampanyasının ki iyi Volkswagen elektromobiller o koldan kegençe bana artık birimiz. Dostlar sizlerden soruydu yanımız. Her dönem gidelim like'lar bulan kollab durun. Kanı bulmasan biz boşladık. Hop, gördü durun yanımız. BYD. Orman yaka. Sizlerden mi? Cizak'tan ne bu? Kanaka model bu? BYD. Finans, leasing. Ya ağzı bizden olsun. Modelini düşündürek ki o padronu yakıp. Song Plus. BYD Song Plus ha? En ahırgı modeli. Neç pullik bu? 450 milyonluk. Hop. Fakat leasing kredit asası da kıberladı. Padrobni siz bilan hazır gaplaşıp ötamız. Hazır maşinanın holatını aytib ötadigan bo'lsak, maşina kak jip desek ham bo'ladi. Ko'rinishini. Krossover deydimi? Salon kısımları. Siz ham şu salondan mı? Ha, salondan. E oturuverin, sizge yarayacaktı, kolay. Rolga oturuşuz gel. Bu kanı kıyandı, değil mi? BYD Song Plus. Song Plus. Kaç yuradı bu? 505 kilometre yuradı, bitti zariyat kabul. Bir zariyat bilen 505 kilometre. 5 kilometre, şu 500 kilometre gendi, değil mi? 500 ortaça. Kilometre. 500 kilometre. Kaç ablan zariyat oluyor yaptı bu? Tak. Yüzde var ki, tek 26.000 dolar, 26.000 son bulan, yüzde 8 saatte. 8 saatte? Bistre zeretkide 30.000 dolar. Var mı Cizak'ta ona? Cizak'ta iki tecevde var, Cillikullu'da, Çaynakpiyala'da. Cillikullu bulan, Çaynakpiyala, o çırt boyut kemiz gerek ya, benim al olma. Türk var diken programı onu da, Zaprafka'da o çırt hemen bu çırt duruyor. Kayısı mesela, Zaprafka'da iki tane onu olsa, çilingası olsa. Atak benim al olan? Benim al olan. Xullas dostlar, ko'p aytirish kerak endi yana ham. Zaryatni ko'paytirsa, shu xalq ehtiyoji ko'p. Orqalarini ham ko'rsatsak. Do'stlar, yoqlarda ham BYD'ning emblemalari. Sidenalar, perforirovanni deydimi, nima deydi? Perforirovanni deydimi? Internetda. Shunaqa, men bu yerda podlokotniklar bor ekan, stakanliklari. Bu yana legrovka bo'lami yo'mi orqaga? Bo'lmaydi, ha? Yo'q, orqa sidenasi yotadi. Xo'p, orqada konditsionerlari bor, klimat kontrol. Tepasi polni panoramami? Panorama. Tepa polni panorama. Ochaymi? Ochingchi. Mana. Bu avtomat tarzi ochilar ekan. Sensor. Mana do'stlar. Takkansa ochilyapti. Вообще zo'r. Endi puliga arziydi. Ochib olishlari ham vobshe udar do'stlar. Endi bu kredit asosini ham siz tushuntirib bera olasizmi? 5 yilga, 5 yil muddatga beramiz. 5 yil muddatga. Nasrochka xolasa, xolasa bo'lib to'lash. Xolasa kredit. Oldindan necha pul berib olib ketsa bo'laman? To'laysiz. Nu qidayda 50 million bilan olib ketsa bo'ladi. Shunday mi? Bilmaymiz. Qidayda 80 million chiqib ketadi. 80 million. 5 yillik DTPga sug'urta. Sug'urta, u majburiy sug'urta bo'ladi 5 yillik. Keyin oylik qanchalardan tushadi primerni 5 yilga? 12 atrof chiqadi. 12 million atrofida. Tushunarli. 10-12. To'lovga qarab-da. Ha, qancha ko'proq to'lasa, bu yer kamayib ketadi. Foizi qancha? Foizi aka 25 dan 24 dan 21 to'rgacha. Fermerlarga alohida takliflarimiz bor. Fermerlarga aka har 6 oyda bir marta to'laydi, grafikka chiqadi.
O'zi fermerlar oladi bu mashinani, oddiy xalq ololmaydi aka. Shu 29 dagi fermerlarga mana o'zimiz savxozniki. Olsalaringiz bo'ladi. Bivayda hali savxoz hech kim olmagan. Sal olsalaring yana bir-birlaring bilan qo'shib-qo'shib yangilarini olib kelaverasizlar. Sotyapmiz. Qaysi savxozda? Birlikdan 29. Anami? Zardormi? Zafarobod. Zafarobod. Zafarobodga bitta sotdi. Bivaydidan-a? Yo'q, ana. Volkswagen zotdi. Yo'q, ular bor. Bundan hali yo'q-da Bivaydidan. Endi savxoz 29 fermerlari bir yangilik qilinadi savxozga. Mana berdi nima bu? Man bu datchikmi biron nima? Datchik pultga, pult yaqinlashgan ko'cha. Pultga, pultga. Xullas tushunarli bo'ldi. Buni keyin servislari bormi? Servislari aka. Jizzaxdan 3 oyda yotaveradi, o'zi ochamiz. Ha, ofitsialni servis. Toshkentda bor servis. Toshkentda bor aka. Garantiyalar bormi buni? Garantiyalar bor, 1 yilga garantiya bor. 1 yilga garantiyasi bor ekan. Tushunarli do'stlar, men avtokreditga ham qidirdim. 80 million bilan olsangiz bo'ladi fermerlarga yaxshi variant. Va krupni 5-6 oyda to'lab yuborsa ular oldi ko'rinishlari ham zo'r. Bu BYD kompaniyasining mashinalari вообще o'zgacha stilda chiqarilgan. Boshqa mashinalarga o'xshamaydi to'g'risi. Xo'p, keyingisi Chevrolet kompaniyasidan bu ham Xitoyda ishlab chiqarilgan Chevrolet Milo. Bir zaryadka bilan 518 km. Chevrolet Melor dedizmi? Menlo. Monzosi bor, Menlosi bor ekan. Xullas, bu qanaqa kuzovda edi? Sedan. Sedanmi bu? Sedan. Sedan bunoq bo'lmaydi-ku, aka. Sedan bo'ladimi? Bu universal emasmi? Crossover. Xo'p. Menlo. Menlo ekan, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Balonlari ham katta-katta. Salon qismini ochib yuborasiz. Salon qismlari kojinni, plastik va beri koji ekan. Kojinni sidenalar, avtomat skoruslar. Monitorlari kak Chevrolet'ni nimasini o'zgartirmagan, rullari kak 10X2 ga o'xshab ketadi i trekkerdagiga ham. Bu yaxshi. Luki yo'q ekan faqat. Luki yo'q. Bu ham elektromobil. Bu endi qancha yuradi, puli qancha? 340 million so'm. 340 million so'm. Kreditga, naqd lizingga beriladi. Bir zaryadka bilan 518 km yuradi. 518 km. 65 kilovatt quvvatiga, 65 kilovatt zaryadka bilan uyda uy sharoitida 20 mingga to'ladi. 20 ming so'm. Uy sharoitida 20 ming bilan. Uy zaryadkasi komplektatsiyasiga o'xshaydi. Necha soatda uy sharoitida to'ladi? 8 soatda to'ladi. Bu bistrey zaryad shaharda bo'lsa, yarim 20 soat, 20 minut, yarim soat to'ldirib olib ketsangiz bo'ladi. Buni necha pul bilan olib ketsak bo'ladi? Buni 10% to'lab, 51 million to'lab, bitta pasport bilan rasmiy daromad uchun olib ketsak bo'ladi. Mana do'stlar, bitta pasport bilan 51 million so'm evaziga mana shu Menlo'midan, Chevrolet Menlo elektromobilni minib ketsangiz bo'ladi, bir kun ichida xalqib berasizlar, to'g'rimi? Ha, daje yarim soatda. Pasport nomerlari tayyor. Mana do'stlar, xohlovchilar bo'lsa olib, oyiga premiyani qanchadan tushadi? Agar 10% to'lasa, kreditga 9 milliondan tushadi. Oyiga 9 milliondan. 10% to'lasa. 30% to'lasa 6,5 milliondan. 6,5 milliondan tushadi. Agar 50% to'lasa 4,5 million, o'rtacha 4,5 million. 50% to'lasa 4,5 million. Ya, o'zi hech qancha qolmaydi ekan. Necha yilga bor? 5 yilga. 5 yilgacha qilib beriladi. Juda ham yaxshi, mana xohlovchilarga yangicha model servislari bor-a? Bir yil servis tekin. Zapchaslari bor-a? A, u sizga kelib zaryad qilib kelsa tekin. Juda ham zo'r. Mana bu yerdan zaryad qilsa kerak. Ikkita joyida bor. Bu uy sharoitida zaryad qilinadi. 220 kilovatt. Uy sharoitida ekan. Bu o'ng tarafda bor. Bu ko'chada zaryad 3 fazada. Ha, bu bistrey zaryad. Yarim soatda bo'ladi. Yarim soatda ekan. Zo'r joyda qo'yib qo'ydilar, lekin qarang. Vaqti zo'r.
Va keyingi mashinamiz Volkswagen ID4 avtomobili. Crossover deyiladi bu. Hop, kak Jeep Captiva'lardan kattaroq. Balonlari ham juda katta. R20 juda mayhki mashin deb eshitdim. Bir obzor chiqsa, keyin qolganini so'rab chiqamiz. Hop, holatlari sveti, Jeep svet. Ha. Sizlarga tekinga reklama ketdi $1000. Halqimiz yaqinlashadi, ovoz ochadi. Ha, avtomatga bosib o'tirmaydi. Oho, salon qismlari вообще udar. Polli panorama tepalari. Bu lekin juda udobni ekan boshqarishga. Monitorchalari ko'ryapsiz. Bu yoqda katta monitor, bu yerda tablosi. Mana bu yerda skorostchasi bor ekan. Tars-tars qo'shib ketilaveradi. Вообще zo'r. Полный климат контроль, мен бу жерде подстаканниклар каттагина. Мен бу жерде катта бардачугу бор экен. Бодордамиз. А, достор. Мен бу жерде ID деген нима десем, тешик-тешикче кожанын үстүгө коюп, жүдө ям зор достор. Хаммага насип кылсын деп коёбуз шунакаңки машиналарды ачып көпүлүшлөр ям. А, бол, фарата телефон кылабыз. Вообщем яхки. 3 kişi otursa bo'ladi bemalol kengina. Zo'r aka. Bu narx qancha edi? 465 million so'm. 465 million so'm narx tushdimi buni? Tushdimi deyman narxi? 3 xil rejimda, 4 xil rejimda bor. Eco, Comfort, Kishka, Sport. Yo'q, o'bir eshitganimda 550 million degandi. ID 6 ni ko'rdim. Ha, ID 6 ni ko'rganman. Bu ID 4. ID 4, ID 3 ham bor. Bundan kichkina? 6-si bundan kattami shunda? Bundan katta. 7 kishilik. Ha, 7 kishilik aka. ID 3, ID 4, ID 6. Mana 470 millionga boshlang'ich. Где-то shu 10% ham 100 millionga yaqinlashib qoladi-ku, to'g'rimi? 70-80 shu 100 bilan chiqadi o'rtacha, to'g'rimi? Bu ham shu kredit asosida chiqarsangiz bo'ladi. Sensor bor. 6 million. Yaqinlasangiz bo'ldi. Ochiladimi? Pro versiyasi ekan. Ko'rinishlari ham juda ham ajoyib. Xullas do'stlar, shunaqangi video bo'ldi. Kimga foydali bo'lgan bo'lsa, obязательно лайк bosib qo'ying. Hozir nomerlarini ham so'raymiz. Xohlovchilar bemalol olib kelsa bo'ladi. Men bu lekin вообще cho'tkisi mana shu menga yoqadigani o'zgacha stilda. Hech qaysi mashinaga o'xshamaydi do'stlar. Juda zo'r mashina, BYD. Xo'p, deganda qiziquvchilarga telefon nomerini aytib o'ramizmi? 93 kodi bilan 940 2100 50 aka. Do'stlar, aloqaga chiqishimiz mumkin qiziquvchilar. Mana yangiliklar bo'lsa chiqarib boramiz kanalda. Obязательно obuna bo'lib, podpiska qilib, layklar bilan qo'llab turing do'stlar. Do'stlar, podpischik akalarimizdan Onyx mashinasi 2023. 3 kun bo'ldingizmi, 2 kun bo'ldingizmi chiqqaniga? 2 kun bo'lib chiqqaniga. Hop, pachka. Nechinchi pozitsiyasi? Birinchi pozitsiya ekan. Birinchi pozitsiya, do'stlar. Xullas, zavodni hidi. Gazlar bormi yo'qmi? Yo'q, gaz qo'lmagan-a. Bu qancha ekan bu rasxodi? 4-2, 4 nima deb turibdi? Nechinchi pozitsiyasi? Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiyasi ekan. 17 000 dollarga mana 12 birinchi pozitsiyasi ekan, mexanika, korobka. Motor qanday buni? 1.3. 1.3 motor, turbo emas-a bu? Motorni bir ko'rsatib yuboring. Al, nomer ham qo'yilmagan u. Qayerdan ochamiz? ABS. Bularda ABS bor. Xullas do'stlar, holati shu pachka mashina. Salondan uydan bozor.
17000 deyapsiz. Kelishib berasiz. Kelishtiramiz. O'zi narxi qancha buni salonda? 153 million. 153 millionga oldingiz, to'g'rimi? Qancha kutdingiz? 7 oy kutdim. 7 oydan keyin, 7 oydan keyin chiqdi do'stlar mana. Уже pullar ham inflyatsiya bo'ldi. Shuni hisobiga qimmatroq sotyapsiz, endi, to'g'rimi? Birinchi bo'ldi hozir. Birinchi? Birinchi to'g'ri ochilgan kuni hozir. Nega bu? Mana do'stlar, 7 oylik mashina kutilgan, kelgan. Mana nega sotyapsiz endi buni? Uchastkaga? Qurilishmi? Barter ham bor, barter ham mashina. Undayroq mashina bo'lsa, ustiga pul berib, barter qo'rsangiz, nima mashina misol uchun? Cobalt, Nexia 2, Nexia 3. Yaxshi bo'lsa bo'ldi, ha? Yaxshi bo'lsa bo'ldi, hozir. Tushunarli. Do'stlar, mana obunachi akamiz qayerdan edingiz aka? Do'stlikdan. 12-si olishingiz mumkin, telefon nomer. Variant, variantga shu mashinaga barter qilinadi. Keyin kamroq puli bo'lsa bir 2-3 oyga kutib tura olasizmi qolganini? Kuta olmaysiz, naqd. Faqat barter bor. Barterga faqat. 93 nomer bilan, kodi bilan. 296 95 49. Do'stlar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akamizga aloqaga chiqib, emas savdo qilishimiz mumkin. Maylaga bozoringiz bersin, charchamang, ishingizga omad. Bu shunaqa. Bozor juda issiq. Kepkam ham qolib ketdi. Zontik ham yo'q. Do'stlar, bozorda sensatsiya, turkiyaliklar kelib, bizni bozordan mashina olyapti, Jizzaxdan. İstersen bizim ofisimiz var, oraya götüreceğiz. Arabayı kilitleyeceksin, anahtarı sana vereceğiz. Haydi getiririz yaptık. Bunu haydi kilitleyeceğiz. Ana 2000 alasana. Koçuyla böyle ver 2000 o kitle. Kötü mü haydi mayıkı çıkın ne yapıyorsun? Biriyle de pul pul vermesin. Hadi haydi. Koçuyla. Nima bo'l, kredit qo'l yaptimi shunda? Kredit qo'l yaptimi? O'zlari olib o'tdi. Bo'ynidan uzajakman. Nega o'ynayapsiz? Qarang. Ya usta, biz evralni chalishamiz, ya'ni shaymiz yo'q. Yo'q, hamma o'zbeklar turk bo'lib ketdi, turkcha so'ylab ketdi. Men ham turk so'ylab oldim deb yubordim. Istasang mana hech güvencing yo'qsa, berim sana, neden olsun? Ya nega o'ylayman? Men yo'qsiz. Arkadaş, kreditga. Так, 2018, 19 deyapti, 37000 yurgan. O, Jamshid. 123 million. 5 yildan 5 yilgacha. Sening dediğin yere götüreceğiz, 2000 dolar vereceksin. Nima deb endi sharhlaymiz bu bozorni, bu savdoni. Sizniki mi? Nexia 3 aldingizmi? Nexia 2 mi? Qaysi birini aldingiz? Nexia 2 buni. Bittasini berdilar, hangisini bilmayman. Buni olibdi ekan. Nexia 2. 1.6 lüks. Lüks kondisioner. 140000 yurgan oq rang. Ko'rgan narx 95 million bo'libdi ekan. 3 yillik kredit. Kredit asosida. Boshlang'ich to'lov do'stlar mana 30 million bilan 30 million bilan chiqib, oyiga 3 million 200 dan. Do'stlar, juda ham isib ketdim, ertalabdan soat hali 7:30. 7:30 bo'lgan, kun juda ham issiq. Qancha syomka qilamiz? Bozor juda ham issiq. Mashinalardan ham tem bo'lib.
ısık çıkardı, dvaynoy buladı ısık pozor. Ulaz dostlar, bugünkü video sömkamız şulardan ibaret buldu. Azraq bugün için huzur durup kalanız, hava cüdeyem ısık. Açtan ötüp gitti, zontik kepke bugün de salıp köprak olardı. Так что видеомыз мақул келген болса, пайдалы болған болса, обязательно лайкты басып, каналымызды қолдап-қуаттаң. Сізге керекті болған видеолар шығарып отырамыз. Комментарийге өз ұзақтарыңызды жазып қалдырыңыз. Саулықта көрісінше.